Kafamızı bir tüyüdümüz, mehmon dayımız, savdodamız, savdo bo'lyapti tüyümüz. Savdo jarayonini ko'rsatay desam, to'g'ri kelmaydi endi. Tushunasizlar, o'zbekchilik. Kimdir kameradan qo'rqadi, kimdir tushkisi kelmaydi, videosim chiqmasin deydi. Lekin rosa ko'rsatgim kelyapti, zo'r savdo bo'lyapti. Ha, aytgandek, bu uyimizni man chiqarmagan ekanman internetga. Bitta sizlarga qisqacha ko'rsatib beraman. Mana bu kirish bo'ladi. Uyimiz birinchi qavatda joylashgan yangi 5 qavatli domlar. 90 metr kvadratdan ziyod skvozniy razdenni glugoy xonalarsiz uy ekan. Mana bu bitta spalni bo'lyapti do'stlar. Har bir xonada deraza bor, juda ham katta katta xonalarimiz. Hamma narsa qolar ekan, remont qilingan, Rudaki ko'chasida joylashgan, mo'ljal kirpichka bo'lyapti. Mana bu yotoqxona, yotoqxona xarizlar qanday kattaligini. Zo'r, ha? Shkaf kattagina yasatilgan, 9 spalni krovat bor, patologlar o'zgacha fasonda. Fantaziya ishlab bitilgan, bu yerga televizor joyi va konditsioner bor. Juda ham katta romlar. Mana shunday ko'rinishda. Вообще ham dahshat ekan. Eng yoqqani menga spalni bo'ldi. Juda ham zo'r. Xo'p, qolgan xonalarni ko'rsataman. Bu yerda sanozillar bor. Mana alohida sanozil va bu tomonda yuvinish xonasi. Suv, gaz, svet, muammo yo'q do'stlar. Mana ochib ko'rsataman. Suv просто dahshat bo'ldi. Xo'p, oshxona. Marhamat. Ayollarimiz aynan shunaqa oshxona bo'lishini xohlashadi. Даже bundan ham zo'r bo'lishini xohlashadi, lekin bu o'shalardan qolishmaydi. Juda ham chiroyli. Ovqatlanishga sharoit bor, stol qilingan va bu yerda ovqat pishirishingiz uchun hamma qulayliklar qilingan. Mana akrildan oshxona mebellari yasatilgan moykasi, kichikroq xolodilnik, gaz plita, o'tishga bor, deraza bor asosiysi. Endi zalga qanday o'taman? Zalda hozir savdo bo'lyapti. Ko'rsatib o'tmoqchiman. Harakat qilaman bir balo qilib ko'rsatishga sizlarga. Xullas hozir yuzlarni ko'rsatmayman. Mana shunday ko'rinishda zalimiz juda ham chiroyli. Televizorlar qo'yilgan. Xullas shu. Narxi 75 ming dollar ekan, savdosi bor. Birinchi qavatda joylashgan. Ipotekaga ham to'g'ri kelishi mumkin. 20 ming dollardan ipoteka qilsa bo'ladi bu uylarda. Samarqand shahridagi ko'chasi Mo'ljal kirpichka zavodining o'rnida qurilgan yangi domlar. Qiziqqanlar telefon qilamiz, fikr va takliflar komentariyada.